Mana shu Sebzordan Yunusobodga qarab tushib kelishda radar borda. U radarni необычный qilib qo'yishgan, shox poxlari bilan emasda, mana. Bitta dona stolib turibdi, mana. Mana shu radar. Ehtiyot bo'linglar. Xuddi radar yo'qga o'xshaydi. Ha, tepadan tushib kelganda ham, bu yoqdan chiqib kelayotganda ham bang'illatib oladi. 66 ga olibdi mani. 66 ga плюс минус 5 qiladigan bo'lsa, 61 ga keldi menga. Uni ham video ustida qo'yib qo'yaman. Ehtiyot bo'linglar degan maqsadda bu videoni olib qo'yaman. Sebzordan Mega Planet, ya'ni Taxtapul мост, Balobatlar mana shunaqa ketishda o'sha radar четко ishlab turib, ko'pchilik bosib kelib, bosib tushadi o'tdi. Videoni yaqinlarga jo'natib qo'yinglar, ehtiyot bo'lsin shu yerdan qatnaydiganlar.